Fiqh ahlining majlislari yaxshi vositadir. Yaxshilikning yaxshirog'i unda oshkoradir. Jaholat zulmatlari unda yo'q bo'ladi. Ilmsiz amalning xatosi ko'p bo'ladi. Jaholat zulmatlari unda yo'q bo'ladi. Ilmsiz amalning xatosi ko'p bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi vassalatu vassalamu ala rasulillahi Muhammadin va alihi va sahbihi va man valah va ba'd. Mahsiga mas tortishlik bobini gapirgan paytimizda shu haqda mahsiga mas tortilish darsi bo'lganda albatta ko'pchilik tomonidan savol bo'ladiki, paypoqqa mas tortishlik masalasi. Bu paypoq arab tilida javrab deyiladi. Javrabga mas tortishlik bu joizmi, joiz emasmi? Bunda xilofiy masala. Xilofiy masala paypoqqa mas tortishlik. Hanafiy mazhabda paypoqqa mas tortilmaydi degan. Shofiy mazhabda paypoqqa mas tortilinadi degan. Biz endi bunga ba'zi bir dalillar bilan tanishadigan bo'lsak, Abu Davud rivoyat qilgan va Imom Ahmad rivoyat qilgan hadisda Savbonning hadisi sahih sanad bilan rivoyat qilgan hadisda aytadilar, Savbon radhiyallohu anhu aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir jamoatni bir joyga bir vazifa bilan bir topshiriq bilan jo'natdilar. Shu yerga bordilar, keldilar. Kelganlaridan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularga sallalariga va oyoqlaridagi mahsilariga mas tortishlikni buyurdilar. Ya'ni fa asabahumul bard falamma qadimu ala an-nabi sallallohu alayhi vasallam amarahum an yamsahu ala al-asaibi wat-tasakhin. Fa amarahum an yamsahu ala al-asaibi wat-tasakhin. Ya'ni ular bordilar, sovuq bo'ldi ularga. Keyin kelganlaridan keyin aytdi, biz sovuq joyga qoldik, qiynaldik deganda, o'shanday paytda sallani ustidan mas tortsa bo'ladi dedilar. Asoib degani amaim, ya'ni sallalar. Sallani ustidan bosh kiyimni yechib yotmasdan turib, qo'lini tagidan kirgizib, sallani tagidan qolgan joylarini sallani ustidan mas tortishlikka buyurdilar va tasahin degani bu oyoqni isitib turayotgan narsa degani. Tasahin degani bu mahsi deganimi yoki javrab deganimi? Ya'ni bu mahsi degani deb ham tushunish mumkin. Ya'ni tasahin degani hozir bu yerda arab tilida xuffun degani mahsi degani. Tasahin degani o'zi tashin degani arab tilida isitish ma'nosida keladi. Oyoqni isitib turayotgan narsa, oyoq issiq bo'lishligi uchun kiyilayotgan narsa degani. O'sha paytda sahobalar davrida oyoqni isitib turishlik uchun nima kiygan ular? O'sha narsaga mas tortishlikni buyurdi. Xo'p, u mahsi bo'lganmi u yoki paypoq bo'lganmi? Bizga hozircha qorong'i bo'lib qolsin, masalan, Tirmiziy rivoyat qilgan hadisda Mughira ibn Shu'ba radhiyallohu anhu dan aytadilar, tawadda'a Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va masaha alal jawrabayni wan na'layn. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tahorat qildilar va jawrabayn bu paypoq degani. Aynan o'sha jawrabaynga va na'layn oyoqqa kiyadigan nimada arablarda sandal deydi buni. Ya'ni bir oyoqni bunday bog'lab qo'yiladigan bir oyoq kiyim. O'sha ustidan mas tortdilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Mana shu yerda hozir ochiq kelyaptiki, jawrabaynga mas tortdilar. Va Abdurrazzoqda Hasan sanad bilan, ya'ni bi sanadin Hasan, Yahya ibn Bakkardan rivoyat qilinadi. Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhumadan rivoyat qilgan. Ya'ni Yahya ibn Bakkar Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhumadan rivoyat qiladi. Aytadilar, Abdulloh ibn Umar aytdilarki, al-mashu alal jawrabayni kal-mashi alal khuffayn. Paypoqqa mas tortishlik mahsiga mas tortishlik bilan bir xil degan. Demak, bu yerda hozir jawrabayn mahsi emas ekan. Javrab deganligi arab tilida javrab bu paypoq degani. Paypoqqa mas tortishlik xuddiki mahsiga mas tortganday hukmda bo'ladi. Ibn Abi Shayba sahih sanad bilan Hammamdan rivoyat qilgan. Aytadilarki, men Abu Mas'ud al-Ansori radhiyallohu anhu ni, Abu Mas'ud al-Ansori sahobiy. Men shu kishini ko'rdim paypoqqa mas tortganliklarini. Ya'ni paypoqqa mas tortganliklarini ko'rdim. Ha, Anasdan ham xuddi shunday rivoyat kelgan. Paypoqqa mas tortganliklari sahobalardan 14 ta sahobiydan paypoqlariga mas tortganliklari kelgan ekan. 14 ta sahobiydan kelgan. Imom ad-Dulabi Hasan sanad bilan Azroq ibn al-Qaysdan rivoyat qiladi. Aytadilarki, men Anas ibn Malikni tahorat qilib paypoqqa jundan bo'lgan paypoqqa mas tortganligini ko'rdim degan. Shunda men hayron bo'ldimda, shunga mas tortasizmi?
deganimda aytdilarki, bular mahsi o'rnidagi gap dedilar. Innahuma xuffan, ya'ni bular mahsi o'rnidagi gap, lekin bu jundan bo'lgan degan. Mana shu bilan Ahmad Shakir bu nimani o'sha javrab degan kalimani mahsiga ham paypoqqa ham ishlatilishligiga shuni dalil qilganlar. Va Imom Ibn Taymiya va Allama Qosimiy va Shayx al-Albani, Ahmad Shakir, bu kishilar paypoqqa mas tortishlik bo'ladi deb mana yuqorida aytilgan mazhablarga ergashgan. Bu Imom Shofiyning mazhablari va sahobalardan mana 14 tasiga yaqin kishilardan naql qilinganki, paypoqqa mas tortishlik bo'ladi degan narsa. Ya'ni bu tasahin deganligi yuqoridagi rivoyatda oyoqni isitib turadigan narsa degani. Bu aynan urfda, hozirgi urfda oyoqni isitib turadigan narsa paypoqlar bo'ladi. Agar paypoq oyoqni to'sib turgan bo'lsa, demak o'sha oyoqni to'sib turgan satirga, ya'ni to'sib turuvchi narsaga mas tortilinadi. Ammo agarda u shaffof bo'lsa, ichi ko'rinadigan bo'lsa, mas tortib bo'lmaydi, chunki u satir oyoqni to'sib turgan degan hukmda bo'lmaydi. Ya'ni shaffof bo'lishligi qanday? Uni zobiti shuki, qoidasi kiyib turgan holatingizda oyoqni rangi qanaqaligi o'sha nimani paypoqni orqasidan ko'rinib tursa, bu o'sha shaffof deganligi. Agarda oyoqning rangi qora oyoqmi, u oq oyoqmi, qanaqa oyoqligi o'sha paypoqning tagidan bilinmasa agar, demak u shaffof deyilmaydi. Paypoqni qalin bo'lishligi, yupqa bo'lishligining ahamiyati yo'q. Faqat bu yerda ibrat ko'rinmaydigan bo'lishligi, oyoqni to'suvchi bo'lishligi. Oyoqni to'suvchi bo'lishligi. Hattoki paypoq yupqa bo'lgan taqdirda ham ichi ko'rinmaydigan bo'lsa, o'sha oyoqni issiq saqlaydi u. O'sha uchun kiyiladi u narsa. Vallohu alam, bu mazhab bu ham Imom Shofiyning mazhablari va sahobalardan mana hozir biz o'qib bergan sanadlar bilan mana Ibn Abi Shaybada keldi, Musannaf Abdurrazzoqda kelgan, Abu Davud rivoyatida kelgan, Termiziy rivoyatida kelgan hasan va sahih va hasan rivoyatlar bilan kelyapti. Sahobalardan 14 ta sahobiydan rivoyat qilinib kelyaptiki, javrobga, ya'ni javrob bu paypoq bu. Mana shunga mas tortganliklari kelgan. Vallohu a'lam.